Afandı doktorga kelib aytib ekan ekan. Doktor doktor debdi. Mani pastdagi ikkita tuxumcham deb shuni qanqa og'riyapti debdi. Ichi dolmayman, ko'ring qani doktor debdi. Doktor ko'ribdi-yu buni afandiga qarab aytib ekan ekan. Buni tez operatsiya qilib debdi. Ikkita tuxumimizni olib tashlash kerak debdi. Afandi aytdi, doktor ki, men nima qilaman desa, doktor aytib ekan ekan, qisilmang, qisilmang, bittasini sizga debdi. Cho'pdan taxlab qo'yamiz, bittasini debdi, temirdan qilib qo'yamiz debdi. Shariklarimizni debdi. Hammasi ishlaydi, lekin debdi, farzand ko'ra olmaysiz debdi. Keyin yurganizdan keyin mo'sh shaqqillab yurishi mumkin debdi. Afandi rozi bo'libdi. Bular operatsiya qilibdi, afandi 5 yildan keyin yana doktor ko'rayga kelibdi. Doktor aytib ekan ekan, ha, kasal debdi, qanday debdi. Ey doktor, shaqqillaydi deyodiz debdi. Shaqqillasa ham mayli, uchi farzandi man bor debdi. Doktor ayron bo'lib, qanday farzandingiz bor debdi. Siz operatsiya qilgandan keyin 1 yildan keyin o'g'illik bo'ldim. O'g'lim Buratino tug'ildi. 2 yildan keyin o'g'lim Terminator tug'ildi, deyarmish. 3ta yo'l o'tirib, maslahat qilib, chaqchaq qilib o'tirgan ekanlar, bittasi aytayotgan ekan. Shuna yerimni tuxumchalardan ushladim, issiqqina qachon ushlasam maza qilaman deb. İkincisi aytdi, manam debdi, ushlasam debdi, maza qilaman. Juda ham qaynoqqina, issiqqina debdi. Uchinchisi biror marta sinamagan ekan. Bu ikkita ayolga aytayotgan ekan, men sinamagan edim, borib sinab ko'raman-da debdi. 2-3 kundan keyin qarasalar, uchinchi ayollar hamma joyi ko'karib ketgan. Qizlarning yoniga kelayotgan ekan bu ikkita ayolni. Ikkita ayol aytdi, "Ha, nima bo'ldi?" debdi. Xuddi sizlarga o'xshab, tuxumchalardan ushlasam yaxtag ekan, erimga nima dedim bilasizlami debdi. Nimaga hamma erkaklarniki issiqqinayu, saniki yaxtag deganimni bilaman, qolganini eslolmayman, deyarmish. Afandi xotiniga aytayotgan ekan, sani 16 asrga yoqqan ekanlar, yoqqan ekanlar desa, afandini xotini nima deykan, bu bilan nima demoqchisiz manga, man vedmaman, jodigardaman, ha desa, yoqsan, tupoy kundasan, o'sha uchun yoqqanlar, deyarmish. Podpiska bo'lib, like bosish esingizdan chiqmasin, agar sizda ham bo'lsa yangi qiziq latif anekdotlar, obязательно komentariyaga yozib qoldiring, hammalaringizga rahmat.